Qayerdan keldingiz? Samarqand. Samarqanddan keldi opamiz. Mana ayollarni tagiga ko'tarib qo'yganmiz. Qo'l buni endi qisilib kelyapti qo'l. Bo'ya unda turib 3 ta barmoq turib bo'ya. Mana qism qo'l bilan tegib qolyapti. Bulardan ko'rmadimmi bilmayman mana. Qo'l tegib turibdi mana. Mana bu dori kuchli edi bu. Endi og'riq yo'q. Necha oy bo'lgandi bunga? 9-oyga o'tdi mana. 9-oy, avgust 9-oy. Dekabrda ikkinchisida shunday bo'ldi. Doktorlarga bordim, yemak tiqib, suv bor, yemirilish boshlangan dedi. Shundan beri mana hassaga tayanib bo'lgan edim. Qani turib yuring qani. Mana. Mana hassalari. Yaxshida o'zim Ya to'g'ri yuryapsiz. Mana shu Hali boy ichinasiz.